Ijtimoiy tarmoqda kuzatayotgan hamyurtlar, 2025 yil 22 aprel sanasida Big Ben degan shoptollarimiz, do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Olganiga baho beringlar. Обрезка lar rosa chiroyli bo'lgan. Qilganini ko'ringlar, do'stlar. Inshaalloh Allohni bergani, uni ko'ringlar, do'stlar. Mevani ko'ringlar. Shoptoldan boqilaman degan eng zo'r sort, do'stlar, tanada bir oy turadi. Bozor, ichki bozor ham, Rossiya ham zo'r edi. Shakar miqdori o'ta kuchli bo'ladi. Pishgandan ko'rsatib o'taman. Do'stlar, nima deyapti shoptoli? O'ta ko'p olgan, do'stlar. Bitta ikkita ozaytirib yuborsak ham deyarli ziyoni bo'lmaydi. Наоборот, kalibri zo'r bo'ladi, do'stlar. Bog'imiz 3 ga 4 sxemada qilingan. Do'stlar, ko'rishlaring mumkin. Bog'ni umumiy holati 20 gektardan iborat. Yaqinroq olib kelavering, ko'rsating. Do'stlar, уже ranglanib qoldi. Mana pishganni ham ertaki shoptoli qo'yib o'tamiz. Xudo xolasa, ko'chatlardan bemalol bizga bog'lanishlaring mumkin. Xudo xolasa, ko'chatlarni ham tashlab boryapmiz. Do'stlar, mana qo'ygan holati. Buni ko'ringlar. Mevasi zo'r. Bitta shoxida mana, do'stlar, ranglanishni ko'ringlar, o'ta chiroyli. Do'stlar, shoptoldan boqilaman deganlar jo'natmasa, ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz. Xudo xolasa, ko'chatlardan bemalol aloqaga chiqaverasiz. Nomerlarimiz 91 127 47 27 ga aloqaga chiqaverasiz. Xudo xolasa, noyabrdan, xudo xolasa, sotishni boshlaymiz. Mehnatlarga yana bitta layk bosib qo'yamiz. Shoptoldan boqilaman jo'natib qo'yamiz. Layk.